Çet elge çık. Çet elge çık. Karşımda 20 yıl. Neçe olsa çıktım çet elge? 2012 yıl. 22 yaş ekim. 2 yıl. Demek 2 yıl ertaraq bolsa, 20 yaşlı özümni körsem, birinci aytadigan gapim sözsüz çet elge çık. Nima qilib bo'lsam chet elga otin. Chet elda ko'rasan ideyalar, chet elda ko'rasan g'oyalar, fikrlashing o'sadi. 22 yoshimda chiqqan mana. Qani edi men ham o'sha 20 yoshimda chiqqanimda hozirgi muvaffaqiyatdan bir qadam oldinda yurardim. Singapur Management rivojlantirish institutida o'qidim. Undan ko'ra chet elda o'qi derdim. Tushunyapsizmi? Ota-onamdan talashib bo'lsa ham chet elga ket deyardim. Chunki ota-onam qo'ymaganda boshida chet elga ketishimga. Ana shunday. Qo'rquv bor, boshqa bor. Lekin 22 yoshimda mana ko'proq onamni rozi qilishim kerak edi chet elga chiqish uchun. Amerikaga ruxsat bermayapti. Qari men harakat qilyapman, intilyapman, lekin ruxsat bermayapti. Va onamda endi o'ylab-o'ylab nima qilganman bilasizmi? Menga ishoning degan gapni qayta-qayta aytganman. Ona menga ishoning. Menga ishoning. Siz bilasizmi, siz menga ishoning. Shunaqa so'zni ishlatavergaman, ishlatavergaman. Chunki Norbekov psixolog Norbekovning kursiga qatnaganimda bitta insonga siz bitta gapni takrorlayversangiz, ong ostiga ta'sirga o'tkazar ekansiz-da. Davlinasi yo'q insonga yoki sog'lom insonga kasal emasmisan? Davlinang yo'qmi? Deb har ko'rganingizda takrorlovering, o'sha inson kasal bo'lar ekan. Psixologiya shunaqa. Tushunyapsizmi? Odam nimani fikrlasa, shu xulosa kelib ta'sir qilar ekan. Kasallik haqida o'ylagan insonga e'tibor bering, kasal. Doktorlarga e'tibor bering, doim kasal. Nima uchun? Ular chunki kasallik haqida o'ylaydi doim. Sog'lomlik haqida o'ylamaydi. O'shandan keyin onam menga ruxsat berdi. Mayli, bo'ldi, men senga ishondim, davay bor. Borguni menga telefon qil. İkinci martta Amerika'ya ketayotganimda bo'ldi, yaxshi borib kel. Necha soat uchardi samolyoting dedi. 18 soat uchadi desam, ha bo'ldi, bo'lsin. Soatga qarab turamiz, 18 soatdan keyin senga aloqaga chiqamiz. Bo'ldi, xavotirlanmang, men aloqaga chiqaman. Mendan keyin ukamni oldimda uni ham Amerikaga jo'natdim. Aya, ruxsat berasiz desam, bo'ldi, bo'ldi. Muammo yo'q, boraversin. Keyingi ukam, uni ham oldimda chet elga chiqarib yubordim. Ruxsat bemalol. Ko'rdingiz bormi? Ha, ikkita ukam bor, ikkita singlim, ikkita ukam. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, ota-onangizni sizga ishonchini ko'taring. Men shu ishni qildim. Ota-ona qachon chet elga chiqishga ruxsat bermas ekan, qachonki sizga ishonmasa. Men shuni isbotladim lekin. Qachonki sizga ishonmasa, sizga ruxsat bermas ekan. Tushundingizmi? Demak, o'sha 20 yoshligimni ko'rib qolsam, 16 yoshimda nimadan Surxondaryodan chiqib kelgan bo'lsam, 22 yoshimda ketdimmi? Qani edi o'shanda menda ham yo'l ko'rsatuvchi bo'lsa, to'xta, Singapurga kirma. Keyin undan ko'ra Singapurda o'ziga borib o'qigin deganda edi. Men balkim o'shanda davay-davay qilib, uydagilar rozi qilib, Singapurga ketib olgan bo'lardim. Masalan, mablag' masalasi. Mablag' o'zim ishlab pul topib, o'zimda shunaqa qobiliyat bor edi, o'zim pul topib, o'zim to'lash. Yozda working travelga borib kelardim, kontraktimni to'lardim. Ingliz tilidan dars berardim, kontraktimni to'lardim. Mana shunaqa. Javob ola oldingizmi? Demak, yoshligimni ko'rib qolsam, faqat uni urib bo'lsam chet elga jo'natardim.